Assalomu alaykum, hurmatli muxlislarimiz. Testosteronni tabiiy ko'tarish bo'yicha marafonimizni davom ettiramiz. 31 kunni ssenariylari tayyor. Sizlarga video qilib chiqarib bersam bo'ldi. Biz 3-kunda to'xtab qolgandik. Bugun 4-kun. Kim birinchi kunni ko'rmagan bo'lsa, birinchi, ikkinchi, 3-kunni ko'rib qo'ysin. Qanaqa kanalga qo'shilsa bo'ladi? Konsultatsiya uchun qayerga murojaat qilish kerak? Ba'zi bir savollarga javoblar bo'lsa, agar YouTube'da yozib qoldirgan bo'lsangiz, ularga javob beramiz. Oxirida bo'ladi, kontaktlarni beramiz. Hozir videoni ko'ramiz. Demak, bizlar har kuni testosteron yetishmovchiligida kuzatiladigan bitta belgi, misol uchun bugun soch to'kilishi va tirnoqlarni mo'rt bo'lib qolishi haqida o'rganamiz. Bu boshqa kasalliklarda ham uchrashi mumkin belgi, lekin testosteron yetishmaganda ham kuzatiladi. Testosteron yetishmovchilikni katta va kichik belgilari bor. Misol uchun jinsiy quvvatni susayishi va jinsiy xohishni kuchayishi ikkitagina belgi testosteron yetishmovchilikning katta belgisi hisoblanadi. Qondagi qandingiz nechi bo'lsa ham, qondagi qandni kechirasizlar, diabet kanalim ham bor deb. Qondagi testosteroningiz nechi bo'lsa ham sizda jinsiy quvvatni susayishi yoki jinsiy xohishni susayishi kuzatilsa, sizda testosteron yetishmovchiligi belgilari bor hisoblanadi va uni o'sha sababini davolash kerak. Agar bu testosteron yetishmayotgan bo'lsa, ukol qilib ko'tariladi yoki tabiiy yo'l bilan ko'tariladi yoki stimulyatsiya yo'li bilan ko'tariladi yoki siz bu narsa qondagi qandingiz balandligi yoki stress yoki semizlik tufayli kelib chiqqan bo'lsa, o'sha narsa sababi davolaniladi. Xo'p, demak, sababini davolash kerak dedik. Testosteronga qaytamiz. Testosteron haqida shunaqangi bilimlar ko'pki, shunaqangi sizlarga yetadigan narsalarim ko'pki, kommentariylarda yozib qoldirilsa, shu narsaga arziydigan narsa bo'lsa, alohida har bitta gap, har bitta so'z bu bitta videoni temasi bo'ladi. Keyinchalik davom ettiramiz. Xo'p, demak, 2018-yilda o'tkazilgan tekshiruv natijalari Dermatologiya va endokrinologiya jurnalida chop etilgan. Demak, testosteron keratin va kollagen sintezida ishtirok etadi. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, testosteron yetishmovchiligida soch to'kilishi, sochlarni mo'rt bo'lishi kuzatilishi mumkin. Xo'p, erkaklarda androgenniy alopetsiya deydi. Demak, testosteron tufayli soch to'kilishi bu nasliy faktorlarga ham bog'liq, tanani vazniga bog'liq. Bunaqa soch to'kilishi u dihidrotestosteron yoki genetika bilan bog'liq soch to'kilishi bilan testosteron yetishmovchilikdan soch to'kilishini farqlash kerak. Testosteronda umumiy siyraklashib ketish, ayniqsa yuzdagi tuklarni to'kilishi kuzatiladi. Soqol, yuzdagi tuklarni, mana shu soqol chiqmagan joyda ham tuklar bo'ladi erkaklarda. Ayniqsa yoshi katta erkaklarda yuzi silliq bo'lib, kollagen kamaygani uchun yaltirab, o'sha g'adir-budirliklari kamayib, tuklarni kamayib ketishi kuzatiladi. Yuzdagisi ko'rinadi. Undan tashqari dumbasida, oyog'ida, boshqa joylarda ham testosteron bilan bog'liq bo'lgan soch o'sadigan joylarda, ayollarda kamroq soch bo'ladigan joylarda, erkaklarda ko'proq soch bo'ladi. Mana shu narsalar kuzatilishi boshlaydi. Umumiy siyraklashib to'kilish, ayniqsa yuzdagi sochlarni to'kilishi, tirnoqlarni mo'rt bo'lishi, bunga qo'shimcha ravishda jinsiy quvvatni susayishi, jinsiy xohishni susayishi bu testosteron kamayayotganini bildiradi. U siz kosmetologga borib soch o'stiradigan narsa yoki tuklarni tiklaydigan narsa surishingiz kerak emas. Testosteronni ko'tarsa shuni o'zi yetadi. Yana bitta maqola 2020-yilda chop etilgan Andrologiya jurnalida testosteron va terini sog'lig'iga, o'rta yashar erkaklarda testosteron va terini sog'ligi haqidagi maqolada 100 ta erkak tekshirilgan, 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan va testosteroni past erkaklarda soch to'kilishi 2 marta ko'p kuzatilgan ekan. Sochi to'kilgan erkakni ko'rsanglar, buni testosteroni ko'p ekan, kalbosh ekan, terrorist ekan deb xursand bo'lish kerak emas. Erkaklarga ham, ayollarga ham tegishli. Unda terini rangini xiralashishi
kollagen sintezini kamayishini hisobiga. Va sochlarni to'kilishi kuzatiladi. Lekin tomirlari ko'rinib, yaltirab, sip-silliq bo'lib, tuxumga o'xshab, erkaklarda yanoqlarida, peshonasida, chakkalarida sochlarni to'kilib ketishi, hattoki tomirlari ko'rinadigan darajada terining noziklashishi kollagen kamayishini hisobiga. Bu ham testosteron kamayishida kuzatiladi. Videolarimizni ko'rgan erkaklar ba'zi birlarni jahli chiqishi mumkin. U belgini gapiriladi, bu belgini gapiriladi. Borgan sari belgilarimiz ko'payib, kuchayib boradi. Va testosteronni ko'paytiradigan sportlarimiz ko'payib boradi, kuchayib boradi. Dabavkalarimiz, ovqatlarimiz ko'payib, kuchayib boradi kun o'tgan sari. Shunda oxirigacha ko'rib, yakuniy xulosa qilishni o'rganinglar. Testosteronni pasayishini kichik belgilari, misol uchun tirnoqlarni mo'rtlashishi yoki soch to'kilishi bitta o'zi alohida uchraganda u testosteron kamligini belgisi aniq etolmaysiz tekshirmaguncha. Lekin bir nechta testosteronni pasayishini kichik belgilari har kuni o'tib ketaman. Misol uchun mana majlislarda yoki mashina haydaganda uxlab qolish, xurrak otish, soch to'kilishi, tirnoqlarni mo'rtlashishi yoki muskul kuchini va muskul massani kamayishi bir nechtasi birga kelganda testosteron kamayishini belgilari hisoblanadi. Uni tabiiy yo'l bilan ko'tarishdan oldin biz uni belgilarini ham bilib olishimiz kerak. Endi tabiiy yo'l bilan ko'tarishga o'tamiz va nima yeyishimiz kerakligi, nima sportlar qilishimiz, nima dabavkalar ichishimiz kerakligini boshlaymiz. Testosteronni ko'paytirishga yordam beradigan bugungi ovqat taomlarimizdan bittasi bu bodom va yong'oq, o'zimizning oddiy grek yong'og'i. Boshida misol uchun aytdim, oddiyroq narsalardan boshlaymiz, keyinchalik aniqroq bo'lganda bu ovqat 10% ga ko'taradi, bu ovqat 20% ga ko'taradi, bu ichimlik 20% ga tushiradi deb aytamiz. Yong'oqlar haqida necha foizga ko'tarilish haqida maqolalar yo'q. Har bitta gapimiz havodan olinmagan bo'lishi kerak. Testosteron haqida gapiradigan doktorlar ko'p, lekin hozir ilmiy asoslanib gapirsak, har bitta gapimizni maqolalar asosida gapirsak, bu havodan olinmaganini bilib olasizlar, keyinchalik tushunasizlar. O'zi testosteron yetishmagan odam ko'p narsani ko'radi, ko'p odam bilan solishtiradi. Hozir har xil fikrlar paydo bo'lishi mumkin. Ozgina kuzatinglar, ko'ringlar, hammasini isbotlab bergandan keyin balki ishonarsizlar. Va aytilgan narsalarni qilib ko'rishingiz ham mumkin. Faqat oldindan bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Testosteronni ko'paytiradigan dabavkalarni o'tamiz. Sirazi boshlab yormanglar. Ko'rib, xulosa qilib, oxirida mana buni ichsam yaxshiroq, mana bu yaxshiroq deb o'rganasizlar. Hozir faqat o'rganib turinglar. Demak, yong'oq va bodom. Nutrition, Metabolism and Cardiovascular Disease kasalligi, ya'ni yurak kasalliklari jurnalida 2018-yilda chop etilgan maqola. 45 ta erkakga 8 hafta mobaynida har kuni bir siqim yong'oq va bodom yedirilgan. Va eksperimentning oxirida ularning qonda vitamin E si va monoto'yinmagan yog' kislotalari ko'paygan. Bu antioksidant himoyasi va testosteroni ko'paygan deb yozgan. Hozir boshidagi bu maqolada necha foizligini aytmagan. Keyingi maqolalarda foizigacha bilib aytishga harakat qilamiz. Keyingisi Amerikanskiy jurnal Clinical Nutrition, American Journal of Clinical Nutrition'da chop etilgan 2019-yildagi maqola. 190 ta erkakka 14 hafta mobaynida yong'oq bilan bodom yedirishgan va umumiy testosteroni ozgina ko'tarildi deb aytishyapti. Ozgina ko'tarildi. Spermatogenez ozgina yaxshilandi deb xulosa berilyapti. Yong'oqlarda va bodomda vitamin E, selen va sink bo'ladi. Bu testosteronni ko'tarishga va o'sha testosteronni parchalanishdan kamayishga yordam beradi. Xo'p, bugungi sportimiz, ya'ni testosteronni ko'paytiradigan sportlarni o'tamiz. Borgan sari yaxshiroq sportlarni, kuchliroq sportlarni beraman. Bugungi sportimiz yoga. O'rtoqlar, hop, o'zi yoga bilan shug'ullanish islomda mani fikrim bo'yicha, ya'ni men eshitgan ma'lumotlar bo'yicha mumkin emas, chunki bu buddizmga borib taqaladi. Lekin biza oramizda birinchidan musulmon maslar bo'lishi mumkin, ikkinchidan dunyo ma'lumotlarini baribir sizlarga yetib ketishi mumkin. Bu targ'ib emas.
bu mani fikrim va xulosani o'zingiz qilasiz. Ogohlantirib ketyapman. Yoga bilan shug'ullaninglar, shug'ullanmanglar deb aytmayman, lekin yoga testosteronni ko'tarar ekan. Asosiy mexanizmi kortizolni pasaytirish. O'sha yogani o'rnigacha rastyashka bilan shug'ullanishinglar mumkin. Rastyashka mumkin. Rastyashkani bilasizlar, har bitta muskulni cho'zish rastyashka deyiladi. Misol uchun bitsepsni cho'zmoqchi bo'lsangiz, to'g'ri ushlaysizda ikkita eshikni yoki ikkita to'siqni keyin ozgina oldinga cho'zilasiz. Misol uchun yoki yelkani rastyashka qilmoqchi bo'lgan odam eshikni perilasiga qo'lini qo'yib, bundan oldinga qarab rastyashka qiladi. Oddiy cho'kkalab taekvondist yoki muay thaychilar oddiy yoki namoz o'qiganda oddiy cho'kkalab o'tirganda bu sonni muskullari rastyashka bo'ladi. Old taraf to'r boshlisi yoki oyoqni uzatib o'tirganingizda orqalari, keyin o'sha ikragacha qo'lingizni uzatganingizda ikra va o'sha sonni ikki boshli muskulini rastyashkalari kuzatilishi mumkin. Lekin yoga haqida shunaqa deyiladi. Demak, 50 ta odam yoga bilan shug'ullanganda 10 minut mobaynida kortizoli pasaydi 25% ga. Bu bo'lsa, testosteronni 15% ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Xo'p, keyingisi 12 ta meta analiz, ya'ni boshqa analizlarni 12 ta narsa, meta degani ko'p degani. 12 ta analizni tekshirib ko'rsa, xo'p, testosteron bilan gormon rosti oshgan, somatotropniy gormon oshgan yoga bilan shug'ullanganlarda va kortizoli pasaydi deb aytilyapti. Nerv tizimini tinchlantirish hisobiga bo'lyapti bu narsa. Va testosteronni ko'paytiradigan dabavkalar bugun o'tadiganimiz vitamin B6. Vitamin B6 organizmda 100 tadan ortiq jarayonlarda yordam beradigan koferment hisoblanadi. Ya'ni yordam beradigan vitamin hisoblanadi. Shu jumladan vitamin B6 luteinlovchi gormonni ko'paytiradi. Luteinlovchi gormon haqiqiy testosteronni tabiiy ko'tarishga hisoblanadi. Luteinlovchi gormonni ko'paytiradigan hamma narsa. Luteinlovchi gormon gipofizda ishlab chiqariladi va u tuxumlaringizga testosteron ishlab chiqar degan komandani beradi. 12 ta odam tekshirilgan 84-yilda vitamin B6 ichganda ularni luteinlovchi gormoni ko'paygan. Luteinlovchi gormoni ko'paygani uchun testosteroni ko'paygan. Undan tashqari Nutrients jurnalida chop etilgan maqola 2021-yilda chop etilgan vitamin B qabul qilish 20 ta tekshiruvlarni yana tekshirib ko'rilganda prolaktinni vitamin B6 kamaytiradi, dopaminni ko'paytiradi va shu orqali ham testosteronni ko'payishiga sabab bo'ladi degan xulosalar qilingan. Necha foizga ko'payishi haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Endi har bitta videoning oxirida o'sha kunda bitta zararli odat o'tamiz va bu testosteronni pasaytiradigan zararli odatlar hisoblanadi. Agar testosteroningiz normada bo'lishini xohlasangiz, shu odatni qilmanglar. Demak, bugun bu odatlarimiz yoki sportlarimiz yoki dabavkalari 30 kun ichida bir-biriga ozgina o'xshash. Buni o'tganmiz, oldin ham bo'lgan deb o'ylashingiz mumkin. Birinchidan 30 kun 30 xil narsani, har xil narsani topish qiyin. Ikkinchidan, bu narsalarning ozgina modifikatsiyasini o'zgarishi. Misol uchun mana shirin napitkalar, bugun shirinliklar ichish testosteronni tushiradi deb o'tamiz. Keyinchalik misol uchun Coca-Cola yoki fast food deb o'tishimiz mumkin. Bularning har bittasi agar aniq bitta ma'lumot bo'lsa, tekshiruvlar o'tkazilgan bo'lsa, sizga o'sha narsani fakt sifatida biz aytamiz. Yakuniy xulosani oxirida siz qilasiz. Demak, shirin suyuqliklarni ichish, shirin napitkalarni ichish testosteronni juda ham kuchli tushiradi. 2012-yilda xo'p Journal of Clinical Investigation degan jurnalda chop etilgan maqola. Xo'p. Yo'q, birinchisi kechirasizlar. Clinical Endocrinology jurnalida chop etilgan maqola. 74 ta erkakga 75 gram glyukoza ichirishgan. Bu agar kolaga hisoblasa, agar 75 gram bo'lsa, bir 700 gram kola bo'ladi-da. 700-750 ml kola bo'ladi. Yarim litrdan ko'proq bo'ladi. 75 gram glyukoza ichirishganda 2 soatning ichida testosteron 25% ga kamaygan. Bu juda kuchli hisoblanadi va bir necha soatlar mobaynida testosteroni past turgan yana. Siz misol uchun shunaqa odamlar bor, men ikkita odamni taniyman.
ikkita o'rtoq bir kunda 3 litr, 4 litr, 6 litrgacha kola ichishadi. Ya'ni mashinada kola yuradi. Muzdek kolalarni olib doimiy ravishda ichib yurishadi. Ya'ni uni testosteronni joyiga keltirishga ham qo'ymaysizlar. Xo'p, demak, ikkinchisi xo'p, Clinical Investigation jurnalida chop etilgan 2020-yilda 100 ta erkakka shirinlik ichirishgan. Va u LG ni ham pasaytirishiga sabab bo'lgan. LG bu luteinlovchi gormon. Testosteron tabiiy, yana bitta qaytarib o'taman, testosteron tabiiy yo'l bilan ko'tariladimi, yo'qmi? LG va общий testosteron analiziga qarab bilinadi. Luteinlovchi gormon va umumiy testosteron. Xullas, o'zida ko'p shakar saqlovchi kofe bo'lsin, kola bo'lsin, kompot bo'lsin, boshqa shirinliklar, sok bo'lsin, murabbo bo'lsin, nima bo'lsa ham testosteronni tushiradi. Общий testosteronni ham kamaytiradi, sababi aromatazani aktivligi oshib ketadi, insulin ko'p chiqqanning hisobiga va luteinlovchi gormonni ham kamaytiradi, shuning hisobiga testosteronni ishlab chiqarilishi, sintezi ham buziladi. Va amaliy ko'rsatmalar, har bitta videoyimiz oxirida amaliy ko'rsatma berishimiz kerak. Xo'p, bir siqim paka yong'oq yoki bodom yeyishni boshlaymiz. Ozgina 50 grammdan. Vitamin B6 ni faqat tekshiruvda doktor yozishi mumkin agar sizda kamchiligi aniqlansa. Yogani o'rniga fitness yoki oddiy kardio mashqlar qiladigan odam bo'lsangiz, rastyashka bilan shu o'rnini bosishingiz mumkin. Bu narsa ham stressingizni kamaytiradi, ham o'sha muskulingizni plastichligini, bo'g'imingizni plastikligini, harakatlarning cheklanishini oldini oladi. Tak, значит, hozircha bu haqida yana o'tamiz. Shirinliklar o'rniga ko'k choy yoki qora choy ichishni boshlang yoki oddiy suv ichishni boshlang. Va har doim qaytaraman, testosteron kechqurun sintez bo'ladi. Iloji bo'lsa 8 soat, iloji bo'lmasa kamida 6 soat uxlashni boshlang. Endi va'da berganimda gruppalar haqida, nimaga qo'shilish haqida oxirida aytib ketaman. Demak, men vrachman, bilasizlar, Levelmed klinikasida ishlayman va misol uchun mana shunaqa analizim bor-da, ko'rib bering yoki boshqa narsalarga u narsaga даже javob ham berilmaydi. O'zi testosteronni past erkak bir qarorga kelish qiyin bo'ladi. Ziqna bo'ladi, xarajat qilgisi kelmaydi. Qo'rqoq bo'ladi. Siz endi hozir o'zingizni sherdek his qilayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin aniq bitta qarorga kelmoqchi bo'lsangiz, mana doktorga borib tekshiruvlardan o'tish yoki yangi bir mahsulot olish, yangi bir ish boshlash, biznes boshlash, unda duxingizni berib qo'yasiz. Xullas, nima demoqchiman? Mani Telegramim. Prosta Telegramga kirasiz, Umid Shoysupov deb yozasiz. Aka, tekshiruvga bormoqchiman. Adresingizni tashlab yuboringiz, gapni ko'paytirmaysiz, kelasiz, ertalab 8 ga ochiq qoringa analizlar topshirib, konsultatsiya qildirib ketishingiz mumkin. Bu YouTube'dagi hamma narsa tekin. Xohlagancha ko'ring, o'zingiz xulosa qiling, xohlagancha tabiiy ko'tarishga harakat qiling, lekin tabiiy ko'tara olmasangiz, unda konsultatsiyaga kelishingizga to'g'ri keladi. Tekshiruvlar ham, konsultatsiya ham pulli hisoblanadi. Analizni topshirib tashlab bersangiz, mana shuni ko'rib bering desa, misol uchun tabiiy ko'tarsa bo'ladimi? LG bilan общий testosteron topshirdim desangiz, xo'p, uni ko'rsa tabiiy ko'tarib bo'lmaydi, tabiiy ko'tarsa bo'ladi degan xulosani aytib yuborish mumkin, lekin siz topshirgan analizga qarab Telegramdan davo yozib berilmaydi. Bu shuni aytmoqchiman. Undan tashqari